Assalomu alaykum aziz muxlislar. Kanalimizga xush kelibsiz. Agarda faktlar bo'lmaganida bugungi qahramonimizning hayoti xuddi bir ertaga o'xshab ketadi. Dunyoga mashhur xitoylik biznesmen, Alibaba Group internet imperiyasi otasi kabi tanilgan shaxs, ya'ni Jack Ma, asl ismi Ma Yung va uning hayotida uchragan qiyinchiliklar va to'siqlarni u qanday qilib yengib o'tganini o'zidan eshitamiz. Uning birinchi maslahati rad javoblarga odatlanish. Menda ko'p muvaffaqiyatsizliklar bo'lgan. Men hattoki maktab bitiruv testini 2 marta ham topshira olmaganman. Xuddi shu holat 3 marta o'rta ta'limda. Universitetga 3 yil kira olmadim. 30 marta ishga topshirgan bo'lsam, doim rad javobini olganman. Keyin Ichki ishlar vazirligiga ishga topshirganimda, siz bizga to'g'ri kelmaysiz deyishdi. Undan so'ng shahrimizda KFC ochilganiga u yerda ham ishga kirmoqchi bo'ldim. 24 kishi ishga hujjat topshirgan bo'lsa, mendan tashqari 23 kishini qabul qilishdi. Meni emas. Xuddi shunday holat ichki ishlarda ham. 5 kishi kelgan bo'lsa, 4 kishini qabul qilishdi, ammo meni emas. Shunday qilib rad javoblari men uchun odatiy holat bo'lib qolgan. Aytish esimdan chiqibdi, men Harvardga ham 10 marta hujjat topshirdim. Hammasi rad qilingan. Shunday bo'lishini bilardim, lekin ular hozir afsus qilsa kerak. Shu uchun biz bu holatlarga ko'nikishimiz kerak. Doim kimdir nimagadir rad javobini qiladi. O'ylaymanki, 30 marta rad javobini olgan insonlar dunyoda kam bo'lsa kerak. Ammo bizni boshqalardan farqimiz, biz yengilmaymiz va bu bilan biz Forrest Gump'ga o'xshaymiz. Biz kurashda va o'zgarishda davom etamiz, lekin shikoyat qilmaymiz. Biz muvaffaqiyatlimi yoki yo'qmi farqi yo'q. Shunday insonlar borki, xato qilib qo'yib qilayotgan ishlarini tashlab qo'yishadi. Agar u inson bu joyda bunday xato qildim yoki boshqa xatolar deb ko'p aziyat cheksa, u odam tez yengiladi. Ikkinchi maslahat, kelajakka tayyorlan. Menga o'xshaganlar, men masalan juda ham kambag'al oilada dunyoga kelganman va past darajada ta'lim olganman. Barcha mavjud imtihonlarni topshira olmadim. O'zim ham bilmayman nimaga. Ammo keyinchalik anglab yetdim, menda pul, texnologiya mavjud emas edi. Hattoki bo'y qarindoshim ham yo'q. Mening yagona imkoniyatim keyingi 10 yil bilan raqobat qilishimda edi. Ya'ni 10 yil ichida biz qo'ygan maqsadimizga erishishga ishonish va iloji boricha shunga tayyorlanish kerak edi. Dunyoda eng qiyin narsalardan biri muvaffaqiyatli insonlarni nimagadir ishontira olish. Shu insonlarning biriga aytib ko'ringchi, mana bu juda ham yaxshi imkoniyat. Bunga javob, ha, albatta, men bu bilan 30 yildan beri shug'ullanaman. Ammo bizga o'xshaganlar omon qolish uchun doim imkoniyat qidirishadi. Shuning uchun biz kreativ bo'lishda hamma narsalardan foydalanamiz. 3-chi maslahat: aql bilan ishla. Kim ko'p ishlaydi? eBay xodimlarimi yoki Alibaba xodimlari? Gap kim ko'p ishlashida emas. Gap kim buni aqlliroq qilishida. Siz bu bilan eBay'dan ko'ra biz aqlliroq demoqchimisiz? Ha, shunday deb o'ylayman. Chunki bilasizmi? O'ylaymanki, bizga omad kulib boqdi. Odamlar, "Ha, sizlar qattiq mehnat qilasizlar" deyishadi. To'g'ri shunday. Lekin bu dunyoda ko'p kishi qattiq mehnat qiladi. Biz aksiyalarimizni taklif qilganimizda xodimlarimga sizlarning hammangiz boy va millioner bo'ldingizlar deb aytdim. Ammo 15 yil oldin biz kim edik? O'shanda biz xodimlarni ishga olishimiz shunchalik qiyin ediki, hattoki ko'chadan o'tayotgan insonni ham biz ishga taklif qilardik. Chunki internetga hali hech kim ishonmasdi. Ammo ishonganlar aqlli insonlar edi. Va keyinchalik ular o'zlarining bizneslarini ham tashkil qilishdi. Biz bilan qolganlar esa juda ham muvaffaqiyatli bo'lishdi. Ulardek biz hozirgacha mavjudmiz, kurashyapmiz va hech qachon taslim bo'lmaymiz. 4-chi maslahat: qiyinchiliklarga imkoniyat sifatida qara. Bugun dunyo ko'p qiyinchilik va imkoniyatlarga ega. 2000 yil oldin ham dunyo qiyinchilik va imkoniyatga boy edi. Va aniq ayta olamanki, 2000 yildan keyin ham dunyoda qiyinchilik va imkoniyatlar bo'laveradi. Hammasi sen bunga qanday qarashingga bog'liq.
Kimdir qiyinchilikka yangi imkoniyat deb qarasa, yoshlar bizda imkoniyatlar mavjud emas deydi. Chunki men ham yoshligimda shunday deganman. Bill Gates Microsoft'ı bilan, Steve Jobs va shunga o'xshaganlar hamma imkoniyatlarini qo'lga olishgan va bizga to'g'ri ish qolmadi deb o'ylardim. Biz nima qilishimiz mumkin? O'ylaymanki, imkoniyat qiyinchilikdan va bir narsadan qoniqmaslikdan kelib chiqadi. Agar qiyinchiliklarni yenga olsangiz, siz muvaffaqiyatli bo'lasiz. Qanchalik ko'p sinovlardan o'ta olsangiz, shunchalik ko'p imkoniyatlarga ega bo'lasiz. Va nihoyat, oxirgi 5-chi maslahat, o'zgaruvchan bo'l, ya'ni yangiliklardan xabardor bo'lib turish. Men toza biznesimni boshlaganimda, bilasiz, Xitoyda biznes tashkil qilish juda ham qiyin. $500 ishlab topishimga 5 oy ketgan. Bu juda ham ahmoqona bo'lgan. Menda biznesimni qanday yuritish tushunchasi ham bo'lmagan. Biznesimni nomlanishida internet so'zini qo'shmoqchi edim, lekin ro'yxatga oladigan xodim bu so'z lug'atda yo'q. Qanday qilib siz uni qo'llamoqchi? Undan ko'ra boshqa so'zni tanlang deb aytdi. Xo'p, qaysi so'zni deb so'radim va u kompyuter kompaniyasi deb aytdi. Men esa kompyuter to'g'risida hech narsa bilmasdim. Shunday qilib mening birinchi kompaniyam Hangzhou kompyuter kompaniyasi deb nomlandi. Bular haqida tushunchangiz bo'lmay turib, faoliyat yuritish qiyin bo'lar ekan. Va men 15 yil davomida o'z ustimda qattiq ishladim. Men o'zimni ko'zi ko'r yo'lbarsga mingan, ko'zi ko'r bo'lgan insonga taqqoslayman. Otda minib yurgan aqllilar allaqachon halok bo'lishdi. Biz esa hamon tirikmiz. Chunki biz kelajakdan xavotirlanamiz. Biz kelajakka ishonamiz. Biz o'sishda davom etamiz va to'xtamaymiz. Do'stlar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, ehtimol siz boshqa muvaffaqiyatli insonlarni ham ko'rishni xohlarsiz. Bu uchun bizni kanalga obuna bo'lib, boshqalarning hayoti va bizneslari bilan yaqindan tanishib olib, o'z dunyo qarashingizni kengaytiring. Video ostida like bosib, o'z fikr hamda takliflaringizni izohlarda qoldiring. Tez orada ko'rishguncha, xayr.